Ano kunu kommunikatsiyamga bitta video qo'ydim. Natasha lazerni quvatdi-da. Ну, urab tashlaymiz biz. Shu joy ko'rinmasin. Azgina badani chiqib qolgan ekan. O'shatdan choch o'sib qolgan ekan. Shunaqangi bangalatib tashlashibdi. Kommentariyalar o'qib hayron qoldim. Shu darajaga bordingmi? Shunaqa ham o'sib ketadimi junging? Chochingni olib kelsang bo'lmaydimi? Shu jinsi joy etyapti-da. Ey inson, choch sanda o'smaydimi? Choch manda o'smaydimi? Choch zotingda o'smaydimi? Choch yoki yaqinlaringda, qo'shningda maylincha yaqinlarga tiqilmay qo'ya qoling, o'smaydimi? Живой организм, три жонзот борки, три jism, choch o'sadi. Jinsiy joydami, podmishkadami, qo'ldami, boshdami, kipridami, qoshdami choch o'sish bu fiziologik holat. Shu chochlar bilan agar ortiqcha chochlar bilan xayrlashmoqchi bo'lsangiz, lazer muolajami tavsiya qilaman. O'sha qizam, o'sha kelinchi ham, qiz bola demayman, kelinchi edi. O'sha proseduradan keyin lazerni epilyatsiyani kelib qildirib ketdilar. O'sha kunning o'zida yo. Har xil holat bor-da odamda. Har kuni olib yurish mumkin, kimdir vaqti bo'lmay qoladi, kimdir shu chochlar bilan bugun olsa уже ertak ko'p qudib chiqib keladigan organizmda bo'ladi. Shunaqa holatda mana o'sha kelinchi ham kelib qildirib ketdi. Hozir uzi choch yo, o'smaydi ham olib ketdi. Lazerli yordamida xayrlashsa bo'ladi. Lazer da zo'r protsedura, lekin lazer degan so'zni eshitsam, men xayolimda onkologiya rak keltirib chiqaradi degan gaplarni ko'p eshitibman sayib, lazer rak keltiradimi deganlar diqqatiga. Ginekologiya, xirurgiya, trixologiya, stomatologiya, oftalmologiya, lor bir qancha meditsina sohasida lazerlarni o'zi stop qilib qo'yishgan bo'lardi. Lazer harakatda yaxshi. Lazer ham lazeri bor. Lazer ham qilish metodikasi bor. Kelinchilar, даже bu muolajani qizlarga ham tavsiya qilaman. Onaxonlar, ayollar, opa singillar, даже erkaklar kelinglar, harakatda lazer rezultati zo'r. Depilyatsiya qilib, da qutulish mumkin vaqtinchalik, lekin choch yana o'saveradi. A lazerdan keyin o'zi choch o'smaydigan bo'lib ketadi. Kerak emas tuklar bilan xayrlashishni xohlasangiz, lazer muolajasini grammatni qiladigan mutaxassisga murojaat qilishingizni tavsiya qilaman. Har qatta foydasi yaxshi muolaja. Qimmat bo'lsa kerak, saytda deb so'raganlar diqqatiga. 200 ming so'mdan 300 ming, 400 ming, 960 ming so'mgacha. Material qanaqa zona, material qanaqa lazer va qanaqa spishkada qilish. Juda ko'p lazer turlari bor. Aleksandriyada endi ham sharoitiga qarab, chunkiga qarab lazerlarni tanlaydi. Xullas sayda qismi to'liq birda lazerni epilyatsiya, fotoepilyatsiya, elosepilyatsiya, diodni epilyatsiya bir qancha turlari bor. 200 ming so'mdan boshlanadi zonaga qarab. 300, 400 ming, 500 ming, 600 ming, 960 ming so'mgacha qo'ldan kelgancha skidkalar qilib beraman. Shunaqa zo'r protsedura, tim bo'lib lazer apparatini yangi nasadkasi keldi. Juda ham zo'r rezultat beradi. Keling 200 ming so'mdan boshlanib 960 ming so'mgacha.